Vatican City ni provoyut proverku. Hukumat, shahar hokimligi, bosh vazir Arif rahbarligidagi ma'muriy kengash Toshkent City investorlari yuzasidan zarur tekshiruvlarni o'tkazmayapti. Masalan, Corso Solutions misolida bor yo'g'i 100 funt boshlang'ich kapitalga ega shirkatlar qayerdan kelib qolgani, ularning haqiqiy egalari kimligi tekshirilmayapti degan da'volarga javoban shahar hokimi va ikkita vazir o'rinbosari bizning xorijlik investorlarni tekshirishga haqqimiz yo'q deb javob qaytarishdi. Ammo keyinroq ma'lum bo'ldiki, 2004-yilda noqonuniy pullarni yuvishga qarshi qonun qabul qilingan ekan. 3 nafar hukumat mulozimining chiqib olib, bunaqa qonun yo'q deyishining o'zi jamoatchilikni chalg'itish hisoblanadi. Bu kabi bayonotlar manzarasida odamlarni uylaridan ko'chirish, turar joy binolarining buzib tashlanishi, butun bu buzish va qurish ishlarining qonuniyligi savol ostida qolmoqda. Это является фактом введения в заблуждение.